Avrupa Chempionlar Ligasining chorak finalida Angliyaning Liverpool klubi Ispaniyaning Real Madrid klubiga qarshi uchrashuvga chiqadi. Uchrashuv bugun 00:00 da boshlanadi. Anfield o'tadigan o'yinni Ismail Kavak boshqarib boradi. Liverpool klubi 18 fevral kuni Newcastle'ga safar qilib 2-0 hisobda g'alabaga erishdi. Shu hisobni Real Madrid ham asosunada qayd etdi. Liverpool o'z chempionatida bu bahsga 9-o'rinda yetib keldi. 21 o'yindan keyin 32 ochko jamg'argan. Real Madrid esa 22 o'yindan keyin 51 ochko jamg'arib, o'z chempionatida 2-o'rinda kelmoqda. Bu jamoalar oxirgi 5 yil ichida 4 marta bahs boylashdi. Bu bahslarning 3-tasida Real Madrid g'alaba qozongan, bir o'yinda durang hisob qayd etilgan. To'plar nisbati esa 700 tashkil qilmoqda Real Madrid foydasiga. Liverpool bu o'yinda 4-3-3 sxemasida o'ynashi mumkin. Darvozabon Alisson Becker, himoyachilar Trent Alexander-Arnold, Joel Matip, Virgil van Dijk, Andre Robertson. Yarim himoyachilar Henderson, Fabinho va Jontek. Hujumda esa Muhammad Saloh, Jota hamda Gakpolar o'ynashadi. Bosh murabbiy Jurgen Klopp. Real Madrid ham xuddi shu sxemani tanlagan holda 4-3-3 sxemasida o'ynashadi. Darvozabon Tibo Kurtua, himoyachilar Alaba, Rodriguez, Militao hamda Carvajales. Yarim himoyachilar Modric, Camavinga, Ceballos. Hujumda esa Vinicius, Benzema hamda Valverde, bosh murabbiy Carlo Ancelotti. Videomiz va kanalimiz videolari yoqqan bo'lsa, obuna tugmasini va bitta like bosishni unutmang.